yettinchi dars piyodalar yurishi sipohlardan oldingi ikkinchi yettinchi qatorlarda piyodalar joylashadi ular eng kichik qiymatga ega bo'lsada ko'p hollarda o'yin taqdirini hal qiluvchi kuchga aylanishi mumkin piyoda shaxmat yuragi deya bejiz aytmagan edi mashhur fransuz shaxmatchisi fransua felidor faqatgina dastlabki vaziyatda piyodalar bir yoki ikki xona oldinga yurish imkoniyatiga ega o'rnidan surilgan piyoda esa bir katakdan yura oladi xolos yodda tuting piyoda faqat oldinga yuradi uning yon taraflarga yoki orqaga yurishi mumkin emas piyodalar ham sipohlar ustidan sakrab o'ta olmaydi ushbu vaziyatda oqlarning piyodalari yura olmaydi chunki piyodalar yo'li qora ot va piyoda bilan yopib qo'yilgan topshiriq oqlarning qaysi piyodasi yurish imkoniga ega